Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugungi liftimizda Ispaniya xonaga joy kichik bo'lgani hisobiga shkaflarni ham divan bosh tomonini o'ziga qilganmiz. Pastlarga tortmalar qilganmiz. Tomonga shilka. Ammo qoshiq-mashqlar polno vakuumli. Turmalarni qo'yganmiz. Svetelniy oynalardan qo'yib, tomonlarga televizorlarni qo'yib berganmiz. Televizorga bu yerda esa knejnik. Kimga shunaqa xizmatga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.